Biznes. Bugungi kunda hammaning o'z biznesi bor. Kimlarnidir biznesi halollik, rostlik, nomus va or. Kimlarnikidir esa yolg'on, nopoklik, harom va qimor. Insoniyat pul topishga shu qadar qattiq kirishib ketdiki, go'yoki insonning oliy maqsadi bu dunyoda faqatgina pul topish. Bu noto'g'ri. Pul oliy maqsad emas, to'g'ri, maqsadimizga erishish yo'lida bizga bir yordamchi vosita bo'lishi mumkin, lekin pul bu oliy maqsad emas. Zero insoniyatning asl uyi bu dunyo emas. Bu dunyoning pashshani qanotichalik qadri yo'q degan insonning qancha hadis-u gaplarini qayerda qoldirdik? Bu gumon ostida, lekin dunyoning yolg'onlariga berilishda peshqadammiz. Afsus.